assalomu alaykum. Konor Makgregor Donald Cerrone bilan jang uchun qancha ishlab oldi? Irlandiyalik MMA jangchisi Konor Makgregor Donald Cerrone'ga qarshi jangi orqali 78 million dollar ishlab oldi. Makgregor Las-Vegasdagi UFC 246 turnirida 40 soniya ichida raqibini nokautga uchratdi. U oktagonda o'tkazgan har bir soniyasi uchun deyarli 2 million dollardan topgan. U jang uchun rasman 3 million gonorar ishlagan. Qolgan pul esa translyatsiya sotuvidan tushgan. Habib Nurmagomedovning otasi va murabbiyi Abdulmannob Nurmagomedov Mayweather bilan o'tkaziladigan jang haqida gapirdi. Mayweatherda janglar statistikasi 52-0 tashkil etadi. Hech qachon yutqazmagan. Boksda buyuk ishlarni qilgan va o'ziga o'xshagan yengilmas chempion bilan jang qilishni istaydi. Habibda barchasi joyida, ammo bizni Toni Ferguson kutmoqda. Buni oldindan ham aytganman. Biz Tonini tinchitib olaylik. Shundan so'ng yarim yil davomida Lomachenkoning jamoasi bilan boks qoidalari asosida ishlaymiz. Biz istalgan kun va istalgan joyni taklif qilamiz. Faqat bir shart bilan. Jang 11 raund boks va 1 raund MMA bo'yicha o'tkazilishi lozim. Agar biz eng zo'r bokschiga qarshi 11 raund turib bera olsak, u nima uchun bizga qarshi 1 raund MMA qoidasi bo'yicha turib bera olmaydi? Ammo bularning barchasi Tonidan so'ng bo'ladigan gaplar, dedi Abdulmannob Nurmagomedov. Amerikalik MMAchi Justin Gaethje Conor McGregorga vizib tashladi. U Cerrone ustidan qozongan g'alabadan so'ng irlandiyalik sportchini jangga chorladi. Yigitcha yaxshi, ey harakat qil va ushbu jangga rozi bo'l. Mening ismimni ayt, Conor, deb xabar qoldirdi Gaethje Twitter'dagi sahifasida. UFC prezidenti Dana White Habib Nurmagomedovning boyligi haqida fikr bildirdi. Ko'pchilik Conorning boyligi haqida fikr bildiradi, lekin Habib ham kambag'al emas. Uning hozirgi holati taxminan 50 million dollarga baholanadi. Habib uchun Conorga qarshi jangdan puldan ham ustunroq narsa bor, chunki u Conorni yoqtirmaydi, deydi White.